Uni hazırla. Nas, 9 deb turibmiz, kelishamiz. 9'dan. O. Pazar necha so'ratibdi? Alındı mı ya bu? Necha oldu? 7,5. Yine. Pazar 7,5 so'ratibdi. Bergen necha so'radi? Ya alındı mı bu? Necha oldu? 7 milyon. Nasibasi algan ham sotgan ham xayrını görsün ha. Shuni variantlamasa bo'ladi. 7,5 bo'lsa berib bereceksin sen ham. Doğru. Buni 10 deb turibman, 8 ga sotacak. 8 ha? Mahkamsan ha? Ha. Yaxshi, buni Qaysidan savdosi pishdi? ha yo'qqa, xudo shukr, salom aka. Bozorda Yaxshimisizlar? yuribman jo'ra, bozorda. 10.72. 10.72. Ne degan mol ko'p? Demay, Ha? probka bu. Odamlarda mol kamanda bina kuma. Qozona tushgan barakli yo'l. Yana. Necha so'm ekan bu? Qisir variant. 17? Yetdimi? Necha? 9 ga barobardan. 10 million bo'lsa beraman deb turadi. 1.15lik 9 ga barobar. Shuni bo'yi. Xorazm bo'ylabda ko'raverasiz. Like basing ko'ynamda oldi. Like bosmang, подписаться bosib. Yana. Mol ko'p bugun. Bitta shakka. Arzon arzon. Ova. Odilarni ham aytib beradi. 6. Assalomu alaykum. Xorazm bo'ylab kanalimizning hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, bormisizlar, biz oldimizda yana man sizlar bilan xudo shukr bo'ladi. Bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli videolardan birisini qilamiz. Obunachilar, bugungi manzilimiz Xorazm viloyati, Urganch shahri, Urganch G'aybu mol bozorindamiz. Sizlarga xudo xolasa bakaladon, yosh unozirlarni ko'rsatamiz. Gunozirlar deb aytiladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bugun yana 12 oktyabr haftani yakshanba kuni. Har yakshanba kuni Urganch G'aybu mol bozori bo'ladi obunachilar. Ko'rib boraverasiz. Necha bo'ldi unozin? Neden bo'ldi? 73 izindagi? Necha bo'ldi? Og'a, necha bo'ldi unozin? Aytmaydilar. Yani, bemalol ko'raverasizlar, layklarni bosib tomosha qilib. Nechadan unozirlar? Nas, 9 deb turibmiz, kelishamiz. 9'dan. O. Bozor necha so'ratibdi? Alındı mı ya bu? Necha oldu? 7,5. Yine. Bozor 7,5 so'ratibdi. Bergen necha so'radi? Ya alındı mı bu? Necha oldu? 7 milyon. Nasibasi algan ham sotgan ham xayrını görsün ha. Shuni variantlamasa bo'ladi. 7,5 bo'lsa berib bereceksin sen ham. Doğru. Buni 10 deb turibman, 8 ga sotacak. 8 ha? Mahkamsan ha? Ha, ana. 1 metrdan kam emas bo'ylari. Ko'rib boraverasiz yana mahkam. Ertang maktab. Maktab ertang ha? Algan ham sotgan ham xayrını görsün. 7 million bir o'nlik variant. Yaxshi, buni Men bozor Qaysidan savdosi pishdi? ha yo'qqa, xudo shukr, salom aka. bozorda yuribman jo'ra, bozorda. Buxoro ketdimi? Ha, Necha ketdi? 10 million Ha, ketdi. 10 million 200 mi? Nasibasi. Buni men ket kelishib tezim. 300 deng. Mana 12 deb turibman. 12 aytilishi. Aytilishi. Bozor necha so'radi? So'rayveradilar. 9, 9,5. Ha, 10 million 200 bo'lsa beraman deb turadi hozir. Yo'q, buni juvayni sotdi. Ha, juvayni. Mana necha bo'lsa berasiz? Buni shu 9,5 so'rab turibdi, 9, 9,5 so'rab turibdi. Shundan olsa berasizmi? Ova, shular bo'lsa. O'zi bo'lsam berib berasiz. O'zi bo'lsam beraman. Ayting nomer. 97 97 211 211 10.72. 10.72. Ne degan mol ko'p? Demay, Ha? probka bu. Odamlarda mol kamanda bina kuma. Qozona tushgan barakli yo'l. Yana. Necha so'm ekan bu? Qisir variant. 17? Bozor so'radimi? Necha so'radi og'a? 13,5. Shundan olsa berasang, to'ya niyatlab baksangiz yangilar zo'r mol. Ayting nomeringizni, kelishib berasiz uni. Yo'q dedi. Mol ko'p. 12. 12 aytilishi. Bozor nega so'ratibdi? 97. 97 ay. 9 million 700 shundan olsa berasizlar. Yeb ichardan sog'liqqa garantiya. Telefon nomer 88 88 763 763 72 87. 72 87. Yanındakiler necha so'm ekan bular? 12. So'ralib turibmi Buxorolik mehmon? Qanchaga so'radingiz? 87 desam yo'q deyapti. 80. Aytib qo'ying. Aytib qo'y. Mana haridan salom qilaman. Ber. Necha bo'lsa bitadi? 10 so'm berdi turibman. 10 so'm. Buni necha so'radi hali? 87. 87. Hali bor ekan buni ishi. Ishi bor, ishi bor. Bo'ylari 1.15 dan kam emas. Olsa bo'ladi shunday variantlarni. 10 million, 10 million. Yana Xorazm bo'ylabda ko'raverasizlar. Aynan tez tez olaman sizlar uchun. Qisirvat. Necha so'm ekan bu? Qaravoy. 17 aytilishi. Ba'zan necha so'ratibdi? To'g'mi avazang? To'g'mi avaz? 17. Ketdimi? Necha? 9 ga barobardan. 10 million bo'lsa beraman deb turadi. 1.15lik 9 ga barobar. Shuni bo'yi. 9 ga barobar, arzonroq. Necha so'raldi bu? 14 ay. Shundan olsa berasiz. Savdosi bitsa kelamiz desa. Bo'ya qaranglar. Bo'yi 1.20 dan kam emas. Bulanchadan bitadi. Bular ham kelishamiz. Hozirgi 9 ga ketdi. Bolam shuna bitami? Ayting nomeringizni. Sotamiz yo'q, nomer kerak. Sotamiz. Şöyle sotiladi. Necha bo'ldi ikkicha? Nima bo'ldi ikkicha? Aytmaydi kursa. Buni nasibasi. 23,5. Savdo o'zida. Uni qancha so'm ekan bular? Neden ekan buni aziz 13 aytilishi. Bozor so'ratibmi haqli variantni? Indamaydi ku. O'sha og'am aytadi molni baqasini. Yaxshimisiz? Ipni olmang, o'tayman. Nechadan aytdi sut bilan? 12 dan baqasi. Nechadan so'ralib turibdi? 10 million so'rab turibdi, bu 10 million 600 10 million 600 ang, 1.15 dan ziyod bo'yi. Sig'rat deyman jang. Sig'ratib boqsam bo'ladi. Kalaga necha so'm bo'ldi? 14. Shu janavor. Unozimmi? Nima chiqdi-ku? Nima chiqdi endi? Yo'q, tufa chiqib ketdi. Unozin ekan 14 million. Shu janavor. Arzon. Bularni bitarini ayting bizadan kelsa. Sizdan kelgan olsa, buni bir 200 so'm o'tib qo'yib qilamiz. 10danmi? 11dan mana. 10 million 600 ga so'rab turibdilar. 10 million 600 ang. Berga Ava. 10,5 dan ozgina kelishib qoldi. Telefon nomer 95lik 95lik 174 174 54 44. 54 44 yana bemalol telefonlashaverasizlar. Odamlarda mol yo'q deysizlar, ina mol. Nedan ekan bular? Ha? 12dan. So'ralib turibmi? 10 dan so'ralib turibdi, ina. Qo'shiray qo'shiray nozirlar ko'p. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu yaldiram qancha so'm ekan? Yaxshi. 11 aytilib turibdi. Bozor so'ratibmi? Necha so'radi? 92. Shundan olsa berasizlar. Beydan bu. 11dan. Nechadan ekan bular? 11dan aytdik, 11dan. 11 million aytilishi. Aytib beradilar da kelishib. Yana. Qo'shiray vajlar. Oyoq qo'li chaqqan deydi-ku, shu. Ava. Yana. Bo'ysun bilachak-ku bu. Bo'yi 1.15 orayangiz joylashgan, bunachalar orqa taraflar ham keng. Yangilardan boqsangiz, xohlasangiz kala, xohlasangiz yana shoxli. Nechadan bitadi bu? Bitarini ham aytib bering. Endi bitarini aytsak bo'lmas, брат kelib qoldi endi hozir. Quloqingizni aytaymi? Yo'q. Bozor nasi bor? Xalq eshitsin. Ava xalq eshitsin ayting. Kalakincha bitadi qo'shiray. Kalakimen 9,5. Avang balki Barang ayfam 9,5 10 deydi. Ayting nomerasi. Aytib ber nomeringni. Ayting. Ayt. Nishonli necha bitadi? Nishonlini chaqirasan. Ora ay jo'ra qimmat. Ayting nomeringizni. Yo'q deydi nomer. Siz ayting nomeringizni. Ava uxlatmaydilar. Ayting, ayting. 8lik 221 221 29 39. 29 39 yana bemalol telefon. Otabek yopdim mollari. Neden ekan bu nazirlar? Ko'chaklar qalag'animiz 7,5dan. Haloni mi? 1 metrdan ziyod, bir o'nlik. Yeb ichardan sog'liqdan garantiya. Yeb ichardan. Har bozor shu yerdasiz. Bir hafta pisandli. Nomer ayting. 99lik 160 69 79 yana bemalol telefonlashaverasiz. Yoshlar брат, nima o'ylanib tursiz? Mol ko'p bugun. Sog'liq yaxshimi? Ha, xalqni mol yo'q, mol yo'q, gitti mollar. Yetti mollarda bang. Yine mol. Mol ko'p. Asana. 9 so'm. Berkilar? Bu 6,5, bu 6. 6,5 6. So'ratibmilar? Ava. Bozor ne so'radi? Bazar ham odamlar ham alcan ham bilmaydi, amacan ham bilmaydi. 4 dedi, 3 dedi. Uni yo'natlar. Ava, so'rab o'tdilar. Shunda so'rab bitdilar. Endi berarmakanda. Endi beraman demay. Xudo xohlasa. Kelishtirib berasiz, yeb ichana garantiya. Telefon nomer. 100% pisandli 91dan Ava. 094 Aha. aytsa 0514 ekan. 0514. Yaxshi savdolar bo'laversin, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashaverasiz. Ava. Xorazm bo'ylab-da ko'raverasiz. Like bosing, ko'ynamda oldi. Like bosmang, podpisatsiya bosing. Yana. Mol ko'p bugun. Bitta shakka. Arzon arzon. Ava. Odilona ham aytib beradi. 6. 6 million deydi. Ay. Nasibasi. Ajoyib ekanlar. Bakaladon kalak 26,5 million. Nasibasi 16,5 deydi endi. Borish aka. Janavar. Bakaladon variant ekan. Narxlardan ham ko'ring. Aynan Otabek usta plastik ram sexlari yana qlam plastik ramdan bor. Bu yine Zalatoy sivitimiz bu. Alfa Ava. Plus. İçki taşkı 6000'lik. Ava. Bağına köçe, içan tarafı ak, köçe tarafı Ava. renkli sivit. Tayfun firmamız. Ava. Mana shu kvadratini 550 ming so'mga ishlab beramiz. Akini Ava. mana ichki tashqisini so'lashaveramiz o'zlari bilan. O'zimiz xudo xohlasa joyimiz. Hammasi zakaz haqi bo'ladi. Hammasi zakaz bizada pas zakaz yasamaydi. Dugadaginalarni ham ko'parmabsan. Aytamizdan buni. Ha, gravata dimdi yomon sapismi? Gravata ham har xil emas, bir xil zelda Bir xil joydan Bir boradi bu. Yana og'ir eshik. Tamam, bir eshik, orqalari alifon. Yana yuzini ko'rshadi. Yana. 22 o'tirgan. Bo'sag'alarni nijoka bosib beradi, eshik bir yerda ko'r, yana aka shunda bering. Ha, nijoka. Ha, nijoka. Bu bir ikkiliklis endi buni hamma tushunadi, biladi. Bizlarda yana ajoyib ishimiz. Xayrlari 50-50 profillardan bo'ladi. Bellari ham yana 50 profildan. 50. Ava. Bir ikkilik haqi. Ava. Ava. 25-yil trenddagi eshiklaridan biri. Zazor yo'q, yana açıp beklanacak 5 kilitli zamok yana ko'rish. Sizni obunachilar 950 deymiz, yana qo'l xayri bo'ladi. Yana qaytaladi. Shumka, orqasi alifon, Ava. hamma o'zi как положение bo'ladi. Kim tashiydi? Ava, variantda ishlab Buni beradi. boshqacha tutqog'i. Buni zakaz etdilar, ko'rib. Rushnoy bang Ava. ko'peri. Bu köpeklari rushnoy, köpeklari ne bu? Bu haqiqiy bir ikki bu. Siz bosib ko'ring yana. Oho, Gördünüz mü? o'ynamaydi-ku bu. Endi o'zi mana qarang yana. Qarang. Yana bir ikki. Haqiqiy bir ikki. Yana. Bular endi bir ikki degan bilan bular Kinari, hay. haqiqiy kalın vajada haqiqiy navajada ish. Shunda 1 million 100 dan dedingiz buni. Avang 1 million 100 ish. Ne zakasi bu? Bu xudo xohlasa naniki bu? Xiyvaniki bu. Xiyvoniki, hay. Xiyvaniki bu. Xiva zakas olishi ongsat emas. Xiva biza ko'p yildan beri aytamiz. Yana Ha. takrosa pong pong aytadi. Taqırdab Ses qoladi. beradi baba. Yana. Shunda Xivoni zakasi yana dugalar ham kiyizilgan obunachilar. Shularning nasib etsa Xudo xohlasa inshaalloh sizni zakazini kanaldan tushgan necha kun bo'ldi video olganimizga? ko'p bo'lmadi hali. Ko'p bo'lmadi, ham bitdi. Bitti. Tayyor turibdi. Tayyor borib quriladi shular.